O'tgan safar sizga Darknet haqida yuzaki ma'lumotlarni bergan edim. Agarda u qismni ko'rmagan bo'lsangiz, mana bu yerga bosib ko'rib kelsangiz bo'ladi birinchi bo'lib. Agarda birinchi qismini allaqachon ko'rib bo'lib, mana shu videoni anchadan beri kutayotgan bo'lsangiz, bo'lmasam siz bitta narsani bilasiz. Darknetga kirish uchun siz Tor brauzerni ishlatishingiz kerak va Darknetning saytlariga kirish uchun siz ana o'sha saytlarni maxsus forumlarda izlab topishingiz kerak bo'ladi. Xullas, ana shu saytlar ro'yxatini qayerdan olish mumkin va Darknetning eng qo'rqinchli taraflari haqida bugun gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, man Sadullo Abdullayevman, Faris Bos. Sukunat saqlansin. Siz Darknetdan qonunga xilof tarzda foydalanganingiz uchun jazoga loyiq deb topilasiz. Check. Aslida hozir sizlarga saytlar ro'yxati deganim bilan hech qanday maxsus tayyorlanib qo'yilgan ro'yxat mavjud emas. Chunki Darknetdagi saytlar juda ham ko'p va ularni hech kim hisoblab o'tirmaydi. Ammo Darknetni forumlarida rostdan ham qo'rqinchli narsalarni topish mumkin bo'lgan har xil saytlarni havolalari mavjud. Forumlarni esa qayerdan topish mumkin deb so'rasangiz, bu aslida uncha qiyin emas, chunki o'zimizning ochiq internetda ham ular bor. Ha, siz to'g'ri tushunyapsiz. Darknetni forumlarini topishingiz uchun siz ochiq internetdagi oddiy forumlardan ularni qidirishingiz kerak bo'ladi. Aynan qayerda ushbu forumlarni topish mumkin ekanligini men baribir sizlarga aytmayman, chunki bu mas'uliyat va bu shunchaki umumiy ma'lumot berilyapti sizlarga va aslida u yerga borib kirib o'tirishingizni biz xohlamaymiz. Aytgancha, agarda Darknetning forumlarini topa olgan taqdiringizda ham siz u yerga shunchaki bemalol kira olmaysiz. U yerga kirish uchun siz ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Ro'yxatdan o'tish uchun oddiy pochtangiz to'g'ri kelmaydi. U uchun ham maxsus pochta xizmatlari mavjud. Endi agarda Darknetdagi saytlar turlari haqida gaplashadigan bo'lsak, eng oddiysidan boshlaymiz. O'tgan videoda aytib o'tgan ma'lumotlarimdan tashqari, ya'ni giyohvand moddalarni sotadigan saytlardan tashqari, bu yerda kazinolar ham mavjud. Lekin bu uncha qiziq emas, shuning uchun qiziqroq va xavfliroq saytlar haqida gaplashamiz. Masalan, turli xil xizmatlarni sotadigan saytlar haqida. Ana shunaqa xizmatlardan biri killerlik, ya'ni odam o'ldirish xizmatlari. Odam o'ldirish xizmatlari siz o'ylagandek ja unaqa qimmat emas. Masalan, kinolarda 50.000 dollar, 25.000 dollarga odamlarni o'ldirishadi, to'g'rimi? Darknet saytlarida esa noaniq ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, killerlik 2000 dollardan boshlanadi. Bundan tashqari banklarga yoki biron bir boshqa jiddiy tashkilotlarga ancha-muncha zarar yetkazadigan DDoS hujumlariga ham buyurtma berishingiz mumkin. Agarda siz DDoS hujumi nima ekanligini bilmasangiz, izohlarda yozib qoldiringlar. Biz shu haqida ham video olgani harakat qilamiz. Ha, aytgancha, ora-orada o'g'irlangan bolalar haqida ham eshitgan bo'lsangiz kerak. Ana shu o'g'irlangan bolalarning organlarini ham ba'zi bir paytlarda Darknetda sotishadi. Darknetda hamma sotiladigan narsalar va xizmatlar kriptovalyuta evaziga sotib olinadi. Shuni eski videoda aytib o'tgan edim, esingizda bo'lsa. Esingizda-ku, to'g'rimi? Xo'sh, endi aynan qaysi kriptovalyuta yordamida Darknetda oldi-sotdi amalga oshiriladi deb so'rashingiz mumkin. Albatta, bu Bitcoin edi. Lekin hozircha. Hozirgi vaqtda savdo-sotiq Darknetda Dogecoin yordamida amalga oshiriladi. Nega Dogecoin deb so'rasangiz, chunki uning transaksiyalarining komissiyasi arzon. Lekin aslida esa u hech kimga kerak emas. U bu qadri yo'q va shunchaki hype'da ko'tarilgan kriptovalyuta, mening shaxsiy fikrimcha. Agarda zerkib qolmasdan ushbu videoni shu joygacha ko'rib bo'lgan bo'lsangiz, diqqat. Keyingi ma'lumotlar sizning psixikangizga ta'sir qilishi mumkin. Xullas, xizmatlar orasida yana bitta toifa bor Darknetda. Bu Human Experiment, ya'ni odamlar ustida o'tkaziladigan eksperimentlar. Ba'zi bir odamlar shu kabi videolarga buyurtma berishadi va ushbu videolarning ichida, masalan, homilador ayolga oqartkichni kiritishgani, ochlik bilan odamlarni qiynash, ularni sterilizatsiya qilish, nurlanish va boshqa qiynoqlarni videoga olib sotishadi. Ular bunaqa eksperimentlar uchun uysiz qolgan va ko'chada tunab hayot kechiradigan odamlarni ko'pincha tanlashadi, chunki ularni hech kim qidirmaydi, afsus. Darknetda sotiladigan yana bitta media materiallarining turi snuff video. Menimcha siz snuff video haqida hech qachon eshitmagansiz va eshitmaganingiz ham yaxshi, chunki bunaqa videolarning ichida hech qanday yaxshi narsa yo'q. Snuff video bu odamlarning haqiqiy o'ldirilganligining maxsus effektlarsiz ko'rsatilgan talqini. Qisqa qilib aytganda, haqiqiy qotillik aks etgan video. Snuff videoga o'xshagan yana bitta termin mavjud. Bu red room. Red room bu ham odam o'ldirilishi, ammo oddiy videoda emas, balki stream paytidadir. Streamni tomosha qilayotganlar jallodga donat berishadi va donat qilgandan keyin ana shu odamni qanday
usul bilan u o'ldirishi kerak ekanligini aytishadi. Masalan, uyog'ini kes, bu yog'ini kes deb aytishadi va jallot esa donat berilgandan so'ng ushbu ishni bajaradi. Ushbu donatlar oldin aytganimdek kriptovaluta ko'rinishida yuboriladi. Xo'sh, bugungi sonimiz psixologik jihatdan ancha og'ir bo'ldi, ammo siz ushbu narsalarni bilib olganingizdan keyin to'g'ri xulosalarni chiqarib oldingiz degan umiddaman. Darknet bu yaxshi narsa emasligini va u yerga kirish kerak emasligini tushunib oldingiz deb o'ylayman. O'zi shu maqsadda ushbu video ogohlantirish sifatida chiqarilgan. Siz esa Technoplov kanalida edingiz. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.